Өзбекистан Республикасы мұстақалігінің 27 еліге арафасыда президент Шавкет Мұрзияев Россияның USM Holding акциядорлік жамияты тасесчісі варахбары Алишер Усманов Бурхановичны ел юрт құрматы ордені білән мукафатлаш хақыда фармонны имзалагені хақыда хабар берген едік. Bugun 31 avgust kuni prezident Alisher Usmonovga ushbu yuksak mukofotni topshirdi. Alisher Usmonovdan tashqari yana bir qator xorijiy investorlar prezident Mirziyoyevning qo'lidan davlat mukofotlarini oldilar. Rossiyaning Lukoil ochiq aksiyadorlik jamiyati prezidenti Vagit Alekperov hamda Germaniyaning Knauf korxonalari guruhi ishtirokchilari kengashi a'zosi Nikolaus Knaufga do'stlik ordenlarini topshirildi.